Assalomu alaykum aziz muxlislar. Tez kunda bizani xonadonimizda juda ham katta to'y bo'ladi va Xorazmda nomeradin sahna bezaklarini tanladim. Mehmonlarni chiroyli tarzda kutib olish uchun. Bilinglar, men qaysi sahna bezaklarini tanladim. Birgalikda ko'ramiz. Ortaqlar, menga juda ham ko'p takliflar bo'ldi. U sahna bezak yaxshi, bu sahna bezak yaxshi. Yo'q, lekin men o'zimni xohlaganim, ko'nglimdagidek sahna bezaklarini topdim. Xudo xolasa hozir shuni gaplashib, xudo xolasa o'zimni xonadonimda bo'ladigan to'yga zani qilib kelamiz. To'yxonani chiroyli bezaklar qilish uchun Gulzamon ofisiga tashrif buyurdim. Xudo xolasa Gulzamon bilan birgalikda, Jamila opamiz bilan birgalikda bomba tarzda sahna bezakni yaratamiz. Faqat kuzatib boringlar. Aziz muxlislar, kuzatuvchilar, mana biz Gulzamon ofisiga keldik. Jamila opa bilan xudo xolasa hozir chiroyli sahna bezaklarini ko'rib o'tiramiz. Xudo xolasa to'y kuni qaysi sahna bezakni tanlaganimizni ko'rishingiz mumkin. Muxlislar, sizlarga va'da berganimizdek, mana xudo xolasa to'yxonani bezatganimizni ko'rdinglar. Gulzamon bilan birga ishladik. Xudo xolasa bizani xonadonimizda juda ham katta to'y bugun. Xudo xolasa hammani yaxshi kunida faqat Gulzamon bo'lishini xohladim. Bu meni tanlovim. Kimdir xonadonda yaxshi kunlar bo'lsa, quvonchli kunlar bo'lsa, chiroyli qilib bezab berishadi. Hozir pastga nomerlarni yozamiz, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Biz hamkorlikda ishladik. Sizlarga ham chiroyli, sifatli va arzon narxlarda ishlab beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.